Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tili grammatikasidan bo'lib o'tadi. Bugungi darsimiz arab tilidagi artikli to'g'risida. O'zbek tilida artikl umuman mavjud emas. Biroq arab tilida ushbu narsa mavjud. Artikl so'zlarga qo'shilganda o'shani aniqlashtirib keluvchi qism hisoblanadi. Misol uchun ingliz tilidan agar xabaringiz bo'lsa, ingliz tilida ham an hamda the artikli bor. Bugungi o'rganadigan artiklimiz ingliz tilidagi the artikliga teng. Misol uchun a book desak, noaniq bir kitob bo'lardi. The book desak, aniq bir kitob bo'ladi. Buni o'zbek tilida ifodalash uchun faqat kitob va kitob so'z ishlatiladi. Biroq o'sha artikl qo'shilgan ot aniqlashadi. Shu sababli ham artikl qo'shilgan ot aniq bir otga aylanadi. Artiklni so'zlarga qo'shilishining o'ziga yarasha qoidalari bor. Misol uchun kitabun noaniq bir kitob, ingliz tilida a book. Buni aniqlashtirmoqchi bo'lsak, ingliz tilida the book desak, arab tilida al artiklni so'z boshiga qo'shamiz. Al kitabun deyish xato. Boisi kitabunda oxiridagi tanvindanmi o'zi noaniqlikni bildirib turibdi, a bookdagi a artikliga tenglashib turibdi, noaniqlikni bildirib. Endi buni aniqqa aylantirsak, bilasiz, aniq aylantirgandan keyin the a book tarzida yozilmaydi. Ingliz tilida noaniq artikl olib tashlab the book tarzida yozamiz. Arab tilida ham xuddi shu holat mavjud. Noaniqlikni bildiruvchi tanvinlarning bittasi yo'qoladi, natijada dammani o'zi qoladi. Ya'ni kitabun noaniq bir kitob, oxirida undi bitta dommasini olib tashlasak, u degan tovush o'zi qoladi. Al kitabu desak, aniq bir kitob degan so'z hosil bo'ladi. The book. Boshqa misol olayotgan bo'lsak, avvalgi darslarimizda yotgan abun ota so'zini olamiz. Abunni artikli qo'shilsa, uning oxiridagi tanvinlarning biri tushib qoladi. Ya'ni mana biz misolga e'tibor beraylik. Al abu tarz yozilgan. Abun edi, al artikli qo'shilib al abuga aylandi. Shu sababli ham al artikli qilgan kelgan qismda hech qachon tanvin ishlatilmaydi. Al artiklini talaffuzga doir o'ziga yarasha qoidalar mavjud. Ya'ni al artikldagi lom qaysidir harflar oldidan kelsa o'qiladi va yana qaysi birlaridan oldidan kelsa o'qilmaslik holati mavjud. Buni o'zimizda tilda misol keltiradigan bo'lsak, qadimgi ajdodlarimizni ismlarini olishimiz mumkin. Misol uchun al-Buxoriy yoki as-Samarqandiy. Nega endi al-Buxoriy bo'lyapti-yu al-Samarqandiy bo'lmayapti yoki ab-Buxoriy bo'lmayapti degan savol tug'ilishi mumkin. Buni bugungi darsimiz davomida javobini topamiz. Demak, arab tilida harflar ikkiga bo'lingan. Qomariy va shamsiy harflar. Ya'ni oy va quyosh harflariga bo'linadi. 14 ta qomariy, 14 ta shamsiy harf mavjud. Qomariy harflar bilan al artikli kelsa lom o'qiladi uning tarkibidagi. Shamsiy harflar bilan kelsa o'qilmaydi. Buni oddiygina qilib qaysini o'qilish, qaysini o'qilmasligini o'zining nomidan bilib qo'ysa bo'ladi. Al qomaru bo'lsa qomariy harflar o'qiladi. Ash-shamsu, ya'ni ikkilantirib, al-shamsu deganim yo'q. Undan keyingi harf ikkilantirib talaffuz qilinadi ushbu holatda. Ash-shamsu. Shu sababli ham shamsiy harflar bilan kelgan al-artiklar lom talaffuzda tushib qoladi, yozilmaymiz. Undan keyin kelgan harf talaffuzda ikkilantiriladi. Ash-shamsu tarzida. Lekin al-shamsu deb yozilaveradi, talaffuzda ash-shamsuga o'zgaradi. Yuqorida aytganimdek qomariy harflar ham, shamsiy harflar ham 14 ta. Ularni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, qomariy harflarga boshlaymiz. Qomariy harflardan oldin artikli kelsa, uning tarkibidagi lom o'qiladi. Alif harfi. Qomariy harflar quyidagilar. Alif, ba, jim, ha, ho, ayn, g'oyin, ta, qof, kaf, mim, vav, ha, yoy.
Shular qomariy harflar hisoblanadi. Ular bilan kelgan al artikldagi lom o'qiladi. Misollarga qaraymiz. Al abu aniq bir ota, al babu aniq bir eshik, al jannatu jannat, al himaru aniq bir eshak, al xubzu aniq bir non, al aynu aniq bir ko'z, al g'adau aniq bir tushlik, al famu aniq bir lab, al qamaru aniq bir oy, al kalbu aniq bir it, al ma'u aniq bir suv, al valadu aniq bir bola, al hava'u aniq bir havo, al yadu aniq bir qo'l. Bular qomariy harflar edi. E'tibor bergan bo'lsangiz, al artikldagi lom talaffuzda ham yozuvda ham mavjud. Endi shamsiy harflar buning aksi. Shamsiy harflarda talaffuzda lom mavjud bo'lmaydi, lekin yozuvda turadi. Shamsiy harflar quyidagilar: ta, ta, dal, zal, ro, za, sin, shin, suat, luat, to, zo, lom, nun. Bular shamsiy harflar hisoblanadi. Bular bilan kelgan lom talaffuzda yo'qolib, undan keyingi harf ikkilantirilgan holatda talaffuz qilinadi. Ya'ni at-tajiru, al-tajiru emas, at-tajiru. Agar qomariy va shamsiy harflar yozuvda farqlanmay qolsangiz, arab tilida harakatlar bilan yozilgan so'zlarga tashdid belgisi qo'yib qo'yilgan bo'ladi undan keyingi harf. Shu sababli uni shamsiy harf deya hisoblab, ikkilantirilgan holatda o'qish kerak, lomni talaffuzga tushirib qo'yib. Misollarni birgalikda ko'rib chiqamiz. At-tajiru savdogar, aniq bir savdogar. As-saubu aniq bir kiyim. At-diku aniq bir xo'roz. Az-zahabu aniq bir tillo. Ar-rajulu aniq bir kishi. Az-zahratu aniq bir gul. As-samaku aniq bir baliq. Ash-shamsu aniq bir quyosh. As-sodru aniq bir ko'krak. At-toyifu aniq bir mehmon. At-tolibu aniq bir talaba. Az-zuhru aniq bir peshin. Al-lahmu aniq bir go'sht. An-najimu aniq bir yulduz. Shunday qilib, bugungi darsimizni grammatik qismi o'z nihoyasiga yetdi. Umumiylashtirayotgan bo'lsak, arab tilida so'zlarni aniqlashtirish uchun al artiklini so'zga qo'shgan holatda talaffuz qilamiz yoki yozmada yozamiz. Qomariy harflar bilan kelgan al artikli talaffuzda lom o'qiladi, shamsiy harflar bilan kelsa al artikldagi lom o'qilmaydi va undan keyingi tovush yoki harf ikkilantirilgan holatda talaffuz qilinadi. Buni yozuvda ifodasida tashdid belgisi qo'yib qo'yiladi. Endi bugungi darsimizni bu professor Abdurrahimning qo'llanmasi asosida bo'lib o'tadi. Birgalikda misollarni, gaplarni o'qib, mavzuni mustahkamlab olamiz. Demak, boshladik. Men o'qib tarjimasini aytib, ketaveraman. Bilmagan so'zlaringizni lug'atga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Demak, boshladik. Baytun noniq uy. Al-baytu aniq uy. Qalamun noniq qalam. Al-qalamu aniq bir qalam. Kitabun noniq bir kitob. Al-kitabu aniq kitob. Jamalun noniq bir tuya. Al-jamalu aniq tuya. Al-qalamu maksurun qalam siniqdir. Yana bir narsani eslatma, agar gapning boshida al bilan boshlanayotgan so'z kelib, undan keyingi qism noniq holatda bo'lsa, o'zbek tilidagi ot kesimli gapga aylanib qoladi. Misol uchun al-qalamu maksurun qalam siniqdir tarzda. Agar qalamun maksurun bo'lsa, bu boshqa qoidaga o'tib ketadi. Buni kelgusi darslarimizda batafsil o'rganamiz.
Lekin boshi al bilan boshlanuvchi so'z va keyingisi tanvin bilan tugaydigan so'z bo'lsa, bu o'zbek tilida ot kesimli gapga to'g'ri kelib qoladi. Al babu maftuhun. Eshik ochiqdir. Al valadu jalisun val mudarisu waqifun. Bola o'tiribdi, o'qituvchi turibdi. Al kitabu jadidun val qalamu qadimun. Kitob yangidir, qalam eskidir. Al himaru sog'irun val hisanu kabirun. Eshak kichikdir, ot esa kattadir. Al kursiyu maksurun. Kursi singandir. Al ma'u baridun. Suv sovuqdir. Al qomaru jamilun. Oy chiroylidir. Al ma'u baridun. Suv sovuqdir. Al qomaru jamilun. Oy chiroylidir. Al baytu qoribun val masjidu ba'idun. Uy yaqindir, masjid esa uzoqdir. Yana bir eslatma, o'qish jarayonida mana hozir o'qigan misolimizga diqqat qilayotgan bo'lsak, al baytu qoribun, keyingisi va al masjidu bo'lib ketmasin talaffuzda, keyingisiga qo'shib o'qiladi. Val masjidu ba'idun tarzida. Buni va al masjidu deyish xato. Val masjidu deb qo'shib ketish kerak. Al hajaru thaqilun val varaqu khafifun. Tosh og'irdir. Varaq esa yengildir. Al labanu harun. Sut issiqdir. Al qamisu nazifun. Ko'ylak tozadir. Tamarinu mashqlar. Iqro vaktub ma'addobdi avajiril kalimati. Demak, gaplarni o'qishimiz kerak ekan va ularni al qo'shilgan holatda va qo'shilmagan holatda qanday o'qilishini mashq qilishimiz kerak ekan. Demak, boshlang. Masjidga al artikli qo'shilmagan ekan, buni un qo'shib o'qaymiz. Masjidun. Keyingisida al qo'shilgan ekan, artikl bo'lgandan keyin shubhasiz tanvin dammani biri tushib qolib, dammani o'zi qoladi. Al masjidu. Al ma'u. Ma'un. Al baytu. Babun. Qalamun. Al qalamu. Al kalbu. Kalbun. Qamisun. Valadun. Al-hajaru al-waladu, himarun al-himaru, al-hisanu hisanun. Iqro va kutub. O'qing va yozing. Birgalikda o'qib tarjima qilamiz. Al-maktabu maksurun parta siniqdir. Al-qamisu vasihun ko'ylak kirdir. Al-masjidu maftuhun masjid ochiqdir. Al-labanu baridun val-ma'u harun. Sut sovuqdir, suv esa issiqdir. Al-qamaru ba'idun. Oy olisdadir. Al-mudarrisu jadidun. O'qituvchi yangidir. Al-labanu baridun. Sut sovuqdir. Al-hajaru kabirun. Tosh kattadir. Al-muhandisu jalisun val-mudarisu waqifun. Muhandis o'tiribdi, o'qituvchi esa turibdi. Al-mindilu nazifun. Ro'molcha tozadir. Imlal farog'a qima yali yavad al-kalimatil munasibati minal kalimati taliba taliyati. Gaplarni o'qing va ularga mos so'zlarni qo'yib, gaplarni tugallang. Demak, yuqorida berilgan so'zlarni gaplarga moslashtirib, tugallab chiqishimiz kerak. Al-hajaru thaqilun so'zini qo'yamiz.
Al-hajaru saqilun. Ya'ni saqil yeng og'ir so'zlar bu yerga keltiramiz. Tosh og'irdir. Al-qamaru jamilun. Oy chiroylidir. Al-mindilu Al-mindiluga vasihun, ya'ni kir so'zini qo'yamiz. Ro'molcha kirdir. Al-babu maftuhunni qo'yamiz al-babuga. Eshik ochiqdir. Keyingisiga al-varaqu xafifun, varoq yengildir. Oxirgisiga al-labanu harrun, süt issiqdir. Shunday qilib bu mashq ham bajarildi. Keyingilariga birgalikda qaraymiz. Shunday qilib bugungi darsimizni o'z nihoyasiga yetkazsam ham bo'laveradi. Endi darsimizni yangi so'zlarni yodlab olsak bo'lgani. Qani ketdik. Al-qamaru oy, nazif toza, kabirun katta, xafifun yengil, jamilun chiroyli, maftuhun ochiq, harun issiq, jadidun yangi, qadimun eski, baridun sovuq, maksurun singan, vaqifun turgan, vasihun kir, sog'irun kichik, saqilun og'ir, jalisun o'tirgan. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida yangi so'zlarni yodlash, qoidani takrorlash va bugun o'rgangan al artikli, qomariy shamsiy harflarini yana bir bor sirama takrorlash va ot kesimli gapga misollar yozish. Agar savollaringiz bo'lsa, izohda yozib qoldirishingiz mumkin. Videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. E'tiboringiz uchun rahmat.